Ha, qo'shni, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Rahmat. Nima qildi? Nega kayfiyatingiz yo'q? Shu o'g'lim bir mashina olmoqchi edi. Yo, bismillah. Keling aka. Ha, ukam, yaxshimisan? Yaxshi keldingizmi? Rahmat, Xudoga. O'zing yaxshimisan? Bolalaring yaxshimi? Rahmat, Yaxshi rahmat. o'tiribsizlar. Xudoga shukur, rahmat. Shu sen oldinga bir iltimos bilan kelib. Hop, hop. Jiyaning yaxshi niyat qilib mashina olmoqchi. Zo'r-ku. Shunga ozgina yetishmovchilik bo'lib turuvdi. Imkoni bo'lsa, 2000 berib tursang, o'zim sekin-sekin qilib beraman. Bo'ldi, bo'ldi aka. Bersam o'zimni akamga, jigarimga beraman-da. Endi aka bilasiz, odamlarning hojatini chiqarib pul berib, ozgina ustidan shu foyda qilib o'tiraman. Tirikchiligim shu. Endi sizga pul beraman, faqat notariusga borib bir shartnoma qilib qo'ysangiz. O'zi eshituvdim. Foizga pul berishing rost ekanda. Bekor keldim. Ha, shunga ham siqilib yuribsizmi aka? Necha yillik qo'shni bo'lsa. Men o'zim berib turaman. Imkoningizga qarab sekin o'zimga qilib beraverasiz. Qo'shni, boringizga shukur. Rahmat Sog' sizga. bo'ling, sog' bo'ling. Siqilmang, chiqinglar. Ey Alloh. Yaxshi ham ukamni olmagan ekanman. Uzoqdagi qarindoshdan yaqindagi qo'shning yaqin deyishgan to'g'ri ekan.